Bahor begonadur borgan sari, ko'nglimiz ham borgan sari. Bahor begonadur borgan sari, vayronadur borgan sari. Shodon yelib yurar edik. Nimaga erishding? Ha? Nimaga? Siqasan, tushundingmi? Unaqa gaplashma. Unaqa gaplashma. Ko'tingga siqasan. Joyingga tiqib qo'yaman. Yo'g'i, aqling yetmaydi. Спокойно yetadi. Aqling yetmaydi. Akalaringdan yordam Ha? beraman. Kim formali vakillarning yordam beradi senga, ha? Senga hech kim yordam bera olmaydi. Bir ikkita hozir Menga o'tirasan. menga Olloh yordam beradi. Men senga aytyapman. Olloh yordam beradi. Senga o'xshagan Ollohni kibr yetkazib ham qo'ya olmayman. Senga o'xshagan Ollohni kibr yetkazib ham qo'ya olmayman. Yo'g'i, sani aqlingga emas. Menga, Sanga emas. mani qo'limga. Sani qo'lingga Sandan emas. keyin jallab. Chalaplamasdan gapir, bessaga. Butun umr Jalab tarbiyani qarang, hayvon bo'lib yotibsan, ha, bessaga. Oldin Malibuni mana bu hurmati bor, madaniyatli odamlar haydab yurardi nisbatan. Uncha muncha odam haydamasdi. Qachondan beri mana bu og'ilxonadan qochgan mollar haydashni boshlagan, bilmadim. Molga o'xshab встречный ga chiqib yotdi-da, yana aqling yetmaydi, u yoq bu yoq ko'rsatib qo'yaman deydi. Undan ham o'tib tushgan tomoni eshitdinglar. Allohga ham ko'rsatib qo'yar ekan. Kim bu o'zi bu? Kim bu? Allohga ko'rsatib qo'yadigan. Qoyil lekin. Qoyil. O'zbekistonda shunaqa odamlar bormi? Bilmagan ekanman. Aytgandek, nomerini yozib olinglar. 01 S 505 S B. И kommentda belgilab ketinglar. Press qahramon, Elnur aka, xodimlarni belgilab ketinglar. Men hozir qonun hammaga teng deganim bilan bu gaplarim ertak namoda eshitilishi mumkin. Lekin bizani davlat ayni shu qonunchilikka asoslangan holda faoliyatini boshlagan va davom ettirayotgan ekan. Bular balandparvoz gaplar bo'lib qolmasligi uchun ham biz harakat qilishimiz kerak. Har bir fuqaro mas'uliyatli yondashishi kerak. Agarda ko'chada odam sifat mollar ko'payib ketgan bo'lsa, o'zini madaniyatini shunaqa qilib ko'rsatayotgan bo'lsa, biz ham ularga o'zini joyini ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Bular uchun albatta qonun bor. Bular uchun albatta qonun ishlaydi. Faqatgina biz bu haqda ko'proq gapirishimiz kerak va kerakli joyga albatta xabarni yetkazishimiz kerak. O'shandagina buni xohlasin million, million dollar puli bo'lsin, o'zini, yaqinlarini, kimnidirini yelkasida qanaqadir ham yulduzchalar bo'lishidan qat'iy nazar, albatta jazoga tortilishga mahkum bo'lib qoladi. Boshqa iloji qolmaydi. Belgilanglar.